Xo'p, mana endi keyingi kasalliklarimiz bronxit, pnevmoniya, COVID infeksiyalarida, o'pkani zararlanishi, astmalarda, bronxitlarda qo'yiladigan nuqtalar haqida umumiy xulosamiz. Biz bu manbani doktor Savinov degan olimning xulosasiga ko'ra kitoblarda yozganlarini sizlarga aytib tushuntirib o'tamiz. Demak, bunda ham bemorning ahvolini individual, ya'ni o'ziga xos o'rgangan holatda va uning qo'shimcha kasalliklari, yoshi, jinsi, fasllarini inobatga olgan holatda amalga oshiriladi. Demak, yana takror aytamiz, hech kim o'z boshimchalik bilan biz o'tgan mana bu video ko'rsatuvga xulosa qilmasdan albatta mutaxassisga borib ko'rinib, anomdan keyin qon oldirsin. Demak, bizni xulosamiz kitobga yuzlangan holatda, demak o'sha o'pka, bronx kasalliklarida birinchisi mana bu nuqta kekirdakdagi ikkita demak ko'krakni yuqori qismi, demak bu joyda omuro suyagi bo'ladi, tosh suyagi bo'ladi, omuro suyagi mana shu joyga qo'yiladi. Demak ikkita ko'krak usti, omuroni ostiga va mana bu nuqtaga ikkita ko'krakning o'rtasiga qo'yiladi va orqa tarafdan bo'lsa ikkita kurak sohasiga zuluk qo'yiladi. Yokida ikkita umurtqa o'rtasiga zuluk qo'yiladi va ikkita kurakning yuqori qismiga zuluk qo'yiladi. Umumiy hisobda 8 donadan 15 donagacha zuluk qo'ysa bo'ladi. Zuluklarning o'lchami juda katta va juda mayda bo'lishi kerak emas. Zuluk qancha katta bo'lsa, shuncha miqdorda, juda ko'p miqdorda qon oladi. Qancha mayda, kichik bo'ladigan bo'lsa, shuncha kichik miqdorda qon oladi. Keyingisi, demak, o'sha astma kasalligida qon olish. Astma degani, demak, o'sha nafas olayotgan payt juda qiyinlik bilan havo oladi, nafas olish qiyin bo'ladi, o'tirib nafas olishga to'g'ri keladi, yuragi juda ham siqiladi, nafas ololmaydi. Shunaqa payt qanaqa joydan qon olinsa, mana bu demak kindikning yuqori qismidan qon olish kerak, zuluk qo'yiladi. Keyin mana bu ikkita kurak, demak ikkita ko'krakning o'rtasiga va mana bu joylarga va eng zo'r har qanday havo, ya'ni bronxit yoki da astma, pnevmoniya kasallarini mana shu joydan qon olish yuqori nafas yo'llari kabi ichkari nafasdan farqi yo'q. Eng zo'r mana shu joydan. Rahmat.